Onu boxerlar çıkaramız. Bunlar Maalesef fakat ki. ataleydi. O İki münaşlarımız. mahalle teleçeri. İki mahalle atalaçlar. Mi giganda bana şimdi olçu. Sot boyu yaptı. Şu an için video çıkaralım yok yapıyoruz. Hani üç tane çıktı bir tane gel. Hop hop. Toy çok bu var. Olay bu suyu ne kadar? Koşuna kadar. Suyu buzulgen gene nasıl? Ama gel selamun aleyküm, hürmetlik YouTube tomoshabinlar hamda Baraka Bozor YouTube kanalining aşağıda obunachilari. Mana bugün biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqo'y mahallasiga keldik. Bilasizlar Puchqo'y mahallasida hozir novoslarda, Jaydan novoslarda, Zodiy novoslarda optin sotishyapti. Bugungi syomkamiz Shukurlarning uylaridan bo'ladi. Shukurlar hurmaganda, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Qalay ishlar endi? Yaxshi, xudoga shukr. Boshda 2 marta, 3 marta Qirg'iziston novoslarni chiqardik, kinoga chiqarmay qo'ydik-a. Aka har dor ko'payib ketdi undan keyin. Yunga olib qolib ketyapti. Gap yo'q. Bo'pti. Obunachilarimiz hozir sizlarga shular ma'lumotini beramiz. Soni 3 ta, 7 ta ekan, 8 ta ekan. 8 ta ekan. Xo'p. Shukr bunday qilaylik-da. Bitta bitta bo'yni o'lchaylik-da. Tashqariga olib chiqib turib, iloji bo'lsa ko'rsatib beramiz, ha? Pullarni tashqariga gaplashaveramiz. Hozir uchalasi oldi katta ekan, ha, ular-a? Ular deyarli bir xil ekan. Bo'ylari ham, uncha pullari ham bir xil bo'lsa kerak. Pullar bir xil ekan, bashdi. Ha, rasa yemlashga tayyorlar ekan, ha? Ha, bular o'ta ekan yog'onlaridan. Xo'p. Mana birinchini o'lchaychi. Qoranim? Ha, 20 dan o'tsa kerak. Xudo xolasa mana shu ikkita novoslari bor. Shukurlarni boqsilarga chiqaramiz. Bular faqat ataladi. Obunachilarimiz. İki mahalle atalaycha. İki mahalle atalaycha. Men kelganda mana shu molchi. Bunaqa uzun emas. Gazlarini qarang. Aka mana. Bismillahirrohmanirrohim. O'zi shalaqa. Shunda qo'llab kelamiz, ha. Toza 20 deyapti. Narisigini ham o'lchaylikmi? Bu baland aka. Ha, buni. Keyin quyuq suv 20 deyaylik. Nima dedingiz? Bo'ldi aka. Quyuq suv uchalasi 20. Tashqariga olib chiqib, ha, ko'rsatib o'ramiz. Qarash borasiz endi qo'shni. Ve bu mahalladachi hammaning uyda novos bor-a? Ha, hammaning. Yemlanib turgan novos ham bor, atalib turgan novos ham bor. Mana obunachilar, mana shuni xudo xolasi yaqinda atala berib turgan joyini. Ertaga xudo xolasi. Xudo xolasi ertaga ekan. U birinchisi ana obunachilarimiz xudo xolasi shukurlarning qo'li yengil. Bozorda ham novos juda tez sotib qo'yapti. Şu an için video çıkaralım yok yapıyoruz. Hani 3 tane çıktı bir tane gel. Ya maladeyiz. Bak kuzu püdürü yaptı. Bunlar neyiz? Hani bak o tuvalet çok yoruş var eken. Hani hani. Oktum şu okul adı gen varantilerde. Boyları buru 20 cm. Tora çıkı yaptı. Buru 20 cm. Buru 20 cm. Tora çıkı yaptı. Şimdi ne kadar şükürlü? Nahlarını etsiz. Etsiz ki aga yaqinlashtiraman. Tortishmaymiz deysiz-ku. Aka bularni. Faqat o'tib o'yinchi. Qani. Mana, o'rnashdan orqa taraflari ham. Yettinchi bo'lsa narxlarini. Narxlari aka 12 milliondan kam bor. 12 million so'mdan kami bor. Xo'p. Baqirabchi yo'qizinglarchi bo'lsa qiynalyapsizlar, qani. Shukurlar bo'lmasa 12 million so'mdan kam bormi bular? 12 dan kam bor aka. Xo'p. Endi aka bular narxi jicha har xilda. Xo'p. Misol buni 2 10 olganga jicha kelishtirib o'tib beriladi. Xo'p. Mana bu narxi jicha boshqacharoq. Quyuq suv gapiring, bir kishi oladigan gapiring. Bir kishi oladigan bo'lsa aka 11 dan ketdi. Yo'q, 11 dan aka beramiz, lekin to'r kelmaydi. Aka men birinchi marta senga qilganmiz, bilaman sizni. Uki orsa narx qo'ymaysiz. Ketdi 11 dan 33. 11 dan tushmay qoladingiz o'rniga. Qani? Bo'ylari 120 obunachilar. Oyoqlarini ham ko'ring, hali ingichka oyoq emas. Hammasi yo'q uni. Yebichilarni ko'rdingizmi? Yebichi behijolat aka. Muammo yo'q, ha, xudo xolasi. Muammo yo'q, uyaltirmaydi. O'rtgansiz va chortoq qilib berdingizmi? Hali novoslarni, hali qirg'izlarni yomon ketdi ular-a. Ava aka xonam umuman videoni ko'p turgan bo'lsangiz olib qo'yishlar mumkin. Novoslar yig'yapti-yu. Mol ko'p baqa ekan ekan. O'zi olib berdingiz-a? Ha, o'zim olib berdim. Xo'p, dastavkasi bilan. Vodiy bo'ylab. Eting narxi. Bitta eting tortishmayman. Bo'ldi, 11 8 dan qilib beramiz ekan. Yarim qilik shuni. Kim aka? Yo, men ham nima qilmay, ahdi ham, ba'di ham o'ylayapman. Ben qoldi. 11 yarimdan ketdi-ku. Lekin uchalasini olganga ekan.
Endi dona olib qo'ysa nima qilamiz endi? Dona olib qo'ysa endi munosib. Kelishamiz ana qo'shilib deyapti. Kelishamiz. Ha, bo'ldi, kelishamiz. Kelishamiz. Gapi. Alloh razı olsun. Bo'ladi, bu narsalarimiz. Bular shu yerda turib turaversin-da, nariglar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Juda ma'qulda. Bejob, ne? Topalam bo'lmasdan ko'rib olamiz-da. Buni kelasiz uchun boshqacha ekanmi? Qarang. Hali simentalmi deb sotyapti. Mana shunaqa mol bo'lsa kerak, ha. Ha, shatishgan deysiz-da? Ha, shunaqa. Qarang, chotini. Bu juda kelajagi bor narsa bu. O'ta yo'g'im. Xo'p, bo'ylari, bularni bitta o'lchab ko'ringchi. Bo'ldi, qaysi birini o'lchay? Bitta ularni o'lchaydi, quyuq suyuq qoramiz. Bo'ldi, aka. Mana uni suyuq qarasa, uzilgan ekan mana. Obunachlamiz mana. Shog'do novoslardi haligi. Bunaqa bo'ladi deydi. Shog'do novos boqadi. Hamma mana mol boqadigan odamlar mana yemlagan shog'do boqadi. Zo'rniki. Buni siri bor. Kallapasiga ham tegmaydi shoh. Mana shunday. Mana aka, ko'ring. 20 deyam. Qarang. Quyuq suyi 1.19 dan deylik. Bular ham deyarli bir xilda. Ha, bo'ldi. Plus minus bor-da. Molda bo'yida emas-da, yenida ham farqi bor ekan. Ha. Boquvchilar shuni abzatini hisobga olish kerak. To'ppa-to'g'ri. Bu mol bo'yini o'cho bo'lgan bilan yo'q, go'shtdor bo'lmasa, ertadangi foyda qilmaydi. Shuncha bergan yem. Ha. Masal, mana shu mollar shuncha bo'lib turib 300 kilo, 270 kilo bo'lishi mumkin. Ha. Buncha bo'l. Ha. Buningcha 200 kilo qilmasa foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Endi sizlar mutaxassislarda bizda ancha tajribalar yuqori bular. Siz atalarga nima qo'shasiz asosan? Atalarga aka biz Makka. Makka yormi? Makka yormi? Yemlar o'ta arzon aka. O'ta arzon. O'tkazilgan nisbatan o'zi hamma odam bilib turadi. Bosib qo'yish kerak hozir-a. Endi bosmasa ham Dehqonchilik sirob bo'ldi bu yil. Dehqonchilik zo'r bo'ldi bu yil. Ha, yashang. Bug'doylar ham arzon. Bug'doylar ham arzon. Makkalar, Makka yorma qildiraman. Aha. Un. Bug'doy yorma? Bug'doy yorma. Aha. Kunjara berasizmisiz? Kunjara beraman men. Oxirdami yo qo'shasiz, shunga qo'shib yuborasiz? Yo'q, o'zi olganimga 3 oy bo'ldi, xolosmilar. Ha, o'zi shundan o'zi kunjara ham qo'shilyapti. Ha, kelganda mana shunaqa bo'ldi. Yo, men uni ko'rganman-da, qizig'i. Men qizig'i ko'rganman. Hali nimalar ham bir kunjara bilan chodigu, somon prislardi ham, to'g'rimi? Kunjara kepak abzatini qo'shiladi. Yashang gap yo. Uni alohida da mavzu qilamiz. Qani bo'lmasa, xudolas aka. Olib chiqaramiz-a bulardan? Beshoni ham olib chiqaraymi? Beshalasini olib chiqaring. Hop, hop. Toychoq, va. Qani? Novos tashqarisi keng ko'rinadi-da. Ha, aka. O'n qarang. Ichkarida ko'rinmaydi-da bular. O'ziga qancha mana shu dil ketdi. Qaysinga? Dilam ketdi, har doim topaman hozir mana shunga. Bo'ldi, bering aka. Ayting. Arqonni o'tirib kimni o'qib qo'yingchi. 11.5 bering aka. 10.5 qilay shuni. 10.5 ga aka. Tushmay qoladi. Mahallada hozir juqurchini osib olib beray bir mahallaga. Aka 10.5 ga to'g'ri kelmay qoladi. Voy. Bizda hali dastavkamizni o'ylantiradi tardan, biz texnikamiz yo'qlik qilib qolyapti aka. Uyimizni olib ketadi. Uyimni olib ketsa mayli aka. O'tib berasiz dastavkani? Ha, bo'ldi. Dastavkani o'tib beraman. Faqat 11dan o'tib beraman. Ha, bo'pti, gaplashamiz. Qanday qolganlarni ko'rsinchi? Dastavkani o'tib berasan deyapsiz-ku, keyin kelgandan 10.5 ga o'tib berasan deb olgan deb qo'ymasin. Valla, valla. Qani qani bunisini ko'rayapti bo'lsa? Ola, bu suyakni qarang. Qo'shni qarang. Suyak buzilgan ekan asa. Qani olib chiqaring kengisini ham. Ovo. Va quyosh ham zakas bo'lyapti-yu. Ha? Bu yerda yomoni yo'q ekan qo'shnilar ekan. Hammasi shunaqa ekan. Turishini qarang. Ey, ketdi munosiga 10.5. Jupiga sanayman ikkalasini. Yo, bo'ldi. 21 deyapman. Qaysi bu bilan? Ana qora bilan bu qoraga. Buni qora bilan buni. Ha, bir kishi oladi. Bo'ldi, hisob aka. Ketaveradimi? Qo'shayincha endi bizga. Yo'q, o'lganga ketdi. Omon lekin. Bo'lmasam-chi? Nde qo'shadi. Ko'chati ham bo'lsa ekanda. Kuragi bormi yo'qmi? Tamom g'obat nurlar. Yo'q, kuragi yo'q. Kuragi yo'qmi? Yo'q, kuragi yo'q aka, hech qaysin kuragi yo'q. Mana o't, bunday qo'shadi tur. Mana Abdurahmonga ber. Shukrlar, bo'lmasa tashqariga olib chiqib oldik hammasini. Hozir bo'ylari 1.19 dan hisobladik, quyuq suyuq-a. Aha, o'shana bo'ldi aka. Endi pulni ayting. Pul aka beraverasizlar. Dona shart emas. Optim ayting. Optimga ham aka
Bir kişi oluyor ki yani. 11 milyon 200 milyon bir an var. Ya kuyuk suyu gidi yapın. Şey yapın. Kuyuk suyu gidi yapın. Ulyan'a var bir yapsın iki de kora men yok kanı. Gelin kolda verin. Karayında siz soğudak gidiyiz. Kegen adamın ben soğudak olalım. Doğru. Siz boş dediniz ki yakınlaştık hemen. O da soğudak ilişkilerini kalmıyor dediniz ki. Uşan ahtı bir orası. Makul kese her doğruya. Un yarımdan ketti kuyuk suyu. Un yarımdan eke. Bir orama leke karan. Bir kişi olaydıgan bo'lsa beraman. Bir kişi olaydıgan bo'lsa berasa? 10 yarimdan bir kişi olaydıgan bo'lsa beraman. Bitta joyiga. Donaga chaqa. Donaga bo'lsa qo'shib berishar lekin. Ko'p qo'shmaydimi? Yo'q, ko'p qo'shilmaydi. 11 ni pastda bitadi hammasi. Dastlabkasi momo bo'lmaydi-a? Dastlabkasi momo bo'lmaydi. Gap yo'q. Omonashlamiz. Mana ko'ryapsizlar, quldan keyincha novoslarda ma'lumotini berdik, lekin buni qarang. Hujjati ham hozir kelgan, mana shuni olar. Telefon qilsalaring qiynalmanglar sanab qo'ying qaylar. 1 2 3 4 5. Ha, sonni desam bilib olasiz. Qarang. 6 7 8. 8 ta. Xullas, telefon qilib turib, misol uchun, 3-chi raqam desa, mana ularni tushunasiz. Siz ham syomka qo'ying. 5 talikda 3-chisi deb. Ha, yoki 4-chisi desam, qorani tushunasiz. Bu tomondan bir ekan-da. Ha, tashlaysiz. Alohida alohida olib qo'ying, screenshot qilib tashlaysiz. Ha, uni oldik alohida, chiqishini oldik-ku. Bo'ldi, shuni olib tashlaysiz. Bo'ldi, gap yo'q. Ali anglashilmovchilik bo'lmaydi-da. Men qarang, hozir arzon bo'ldi. Shukrlar. Qo'lchap qo'ying. Gap-gap sotilib ketdi. Naqa deyilmaydi-da, hech qandan keyin-a? Bizda olgandan baraka topsan. Ishlarga nomingiz o'qib qo'yaman aka. Ha, xudo xolosa aka. Baraka toping. Endi olgandan pastiyanni sizlar bilan birgamiz. Davom etmaylar ekan-da, 5 ta qo'yib qo'yaman, gap yo'q. Obunachilarimiz, mana ko'ryapsizlar, qo'ldan kelgancha ma'lumotni berib qo'ydik. Telefon qo'rasizlar, aytgan narxdan yana xayri bor.